Bugün bize Mirza Ulug'bek tumanidagi Sarbon mahallasiga yetib kelganimizda botta 4,5 sotu 7 xonadan iborat bo'lgan 2 qavatli uyimiz sotilyapti. Hozir buni birgalikda ko'rib chiqamiz. Uyimizdan ichki kirishimiz bilan shunaqa keng yo'li. Keling, bu yo tomonda katta oshxonamiz joylashgan, panoramali oynalar ham qoldirib ketilgan. Oshxonamizdan ro'parasida yana bitta katta yotoqxonamiz, o'zini panoramali oynalari ham qilingan. Shundoqqina bu xonamizdan yonida bo'lsa katta bahaybatgina mehmonxonamiz joylashgan. Mehmonxonadan chiqishimiz bilan umumiy yuvinish xonasi joylashgan va oxirgi xonamiz roditelskiy spalniy bo'ladi, ichida o'zini yuvinish xonalari bilan. Endi ikkinchi qavatni ko'rib chiqamiz. Lekin borib uyimizning proyektini jinni qilib qo'yishdi. Bu yo tomonda yana bitta yotoqxonamiz ko'rishingiz mumkin. Bu yoqdan uyimizning balkon qismiga chiqsangiz bo'ladi va bu tomonda yana bitta kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz joylashgan. Xonalari juda ham keng, o'zini ichida yuvinish xonalari bilan. Bu yerda yana bitta sanuzelimiz joylashgan, yonida bo'lsa bolalar uchun mo'ljallangan kenggina yotoqxonamiz bo'ladi. 100% to'pli pol ishlari bitgan. Yotoqxonamizning yonida bo'lsa garderobni zona joylashgan va oxirgi xonasi yana bitta bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Uyimizning podvolini birgalikda ko'ramiz. Bu tomondan uyimizning ichiga hamda podvoliga tushsangiz bo'ladi. Uyimizning podvoli ham ancha kattagina 100% to'pli pol qilingan. Uyimizning umumiy maydoni 4,5 sotu. Bu uyimizning tashqi fasadi juda ham chiroyli qilib qurib qo'yilgan. Uyimizning narxini 395 ming dollar so'rashyapti. Tepasiga kelib savdolashsangiz yana kelishiladigan joylari bor. Egalarining nomerini pastga yozib qoldiramiz. To'liq ma'lumot olishingiz mumkin.